Ozod Nazar mikrofon oldi. Sarvar Usmon bugun Farg'onadan Abdusalom Ergashev. Abdusalom aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom Sarvar Usmon. Abdusalom aka, mikroskopga suvni tomchilatib ko'rganmisiz mikroskop orqali suvni tarkibini? Ko'rganman, shu maktabda o'qib yurgan yillarim ximiya darsida, balada shikamman, biologiya darsidami. Shunaqa bir amaliyot bo'lgan edi mikroskopda suvni. Dahshat. Dahshatni ko'rgan bo'lsangiz kerak, ya shuni ichamiz ekan deb. Ha, albatta. Endi unda bu unchalik dahshat emas edi. Chunki qishloqda o'sha oqar suv o'zi yo'g'ida odamlar ichida hovuz. Qizim mazamada qutlarini suv ichib yurardi. Ichida qutlar. Shukshinni bilsangiz kerak, Vasiliy Shukshin. O'ris yozuvchisi Vasiliy Makarovich bu haqda alohida bir hikoya ham yozgan, mikroskop deb ataladi va o'sha bir chudak odam o'zicha xotinidan yashirgan puliga mikroskop sotib olib kelib, uyida suvni ko'rib, suvdagi mikroblarni ko'rib tinchini yo'qotadi. Men o'zimcha o'ylab qoldim, shu jurnalistning ishi o'sha mikroskop orqali suvni ko'rayotgan odamning ishiga o'xshaydi shekilli deb. Albatta. Bizga ular ko'rmagan narsani ko'radi jurnalist. Yo'q, bizga shu tekinga sut berishlari kerak shekilli, qatiq berishlari kerak shekilli. Ha, endi yashayotgan mamlakatingizga qarab. Chunki masalan jurnalist emas odam, aytaylik, Rossiyadan pasporting biometrik emas ekan deb o'tkizmay qo'yayotganlariga, samolyotga chiqarmay qo'yayotganlariga, chinorlarni kesib tashlashayotganiga, bank xodimlarini kamida 5tadan pensioner topib kelib, o'shining pensiyasini plastik kartochkaga o'tkazishga majbur qilayotganlariga e'tibor bermaydi-da, oddiy o'zbekistonlik bunaqa narsalarga yonidan o'tib ketadi, ko'pincha eshitmay ham qoladi, lekin har kuni ko'raverarkanda jurnalist bunaqa gaplarni. Albatta, har kim o'zini boshiga tushganini ko'radi. Ayniqsa O'zbekistonda yashayotgan aholi o'zini boshiga tushganligini biladi, lekin qo'shnisi yonidagi sherigini boshiga tushganini hatto e'tibor ham bermaysiz aytganda, nazar ham qilmasdan o'tib ketadi. Endi qarang-da, mana bugun Toshkentda 3-4 kishi o'sha chinorlarni kesilishiga qarshi norozilik petitsiyasi uyushtiribdi-da. Endi kichkinagina bir piket endi bu. Endi siz Farg'onadasiz, Farg'onada ham kesildi. O'zbekistonda o'sha bir Qashqadaryodami, Surxondaryoda 1000 yillik chinor bor. Bilaman shuni. O'sha chinor menimcha hozircha hali bolta tekkani yo'q, qolgan hammasini kesib bo'lishdi shekilli. Siz o'zingiz uchun bir javob topganmisiz? Nima uchun kesadi buni? Menga javobni xuddi mana shu ishga aloqador, mana shu jarayonda o'zida ishtirok qilayotganlarni bergan guvohliklari allaqachon mani bu xulosaga kelishimga olib kelishgan, chunki o'tgan yili mana shu Farg'ona shahrini qayta qurish bahonasi bilan Yevropadan juda ko'p ko'chatlar olib kelindi. Shu ko'chatlarni toshgan, shu ko'chatlarni olib kelishda qatnashgan hatto yuk mashinalari haydovchilarini iddao qilishicha, bu ko'chatlar Polshadan bir arzon 20-15 yevroga olinib, keyin Belgiyaga olib borib, Belgiyada firma orqali Farg'onaga olib kelyapti, 350 yevrodan. Albatta, endi buni orqasida demak juda katta korrupsiya turibdi, chiqimlarni kesib tashlab o'rniga endi shu byudjetdan pul olib qimmatbaho ko'chatlarni olib kelish kerak. Endi bu qimmatbaho ko'chatlarni ham qanaqa qilib qimmatbaho qilishni mana o'zi juda yaxshi yo'lini topishgan ekan. Endi albatta mana buni ko'pchilik biladi, endi shu jarayonda qatnashganda ana manga o'xshab eshitganlar endi oddiy xalq ichida ko'pchilik bilgandan keyin mana shu jinoyatlarga qarshi kurashadigan O'zbekistondagi mutasaddi tashkilotlar ham albatta juda yaxshi bilinishi kerak, lekin ularni hali arqali uzun qara bo'lmaskin. Maaminman, agar shu jinoyat sodir qilingan bo'lsa albatta bu oshkora bo'ladi va juda ko'p odam shuni orqasidan katta katta davlat byudjetini o'zlashtirgan odamlar.
Demek bu yerde hiç kandı osha chinorni zararı va hokazo gaplar yo'q, ha? Faqat va faqat shu korrupsiya yotibdi. Endi osha shu jarayonda qatnashganlarni xabariga tayanibman bu gaplarda aytibman, albatta endi bahoniyam topishadi nimaga chinor rasmiylashmasligi, salomatlikka zarar keltirishi to'g'risida. Lekin buni juda ko'p mana dünyanın yüzde çok şaharlarda bu Soçi'de en hafta markezi kısası Platon'un da Aliye'ye değildi. Çınar yekilen eğer zararı şimçelik tatta bulabiliyor musa dünyanın çok burçayıdan adamlar kalaması gibi tiklegen ikiyen adamlar tatta zarar görüp gitmez dediği için hareket kılardı. Çınar'ın zararlı günü oluşup bilip bu yerlere ben randide kımaslıyları mümkün. O'sha nimadagi shu Gagran tepasida Langa Afon degan juda bir go'zal joy bor. Mana o'sha yerlar ham butun chinor ekilgan eng go'zal manzarali dam oladigan joylar endi sobiq Sovet Ittifoqida eng katta sanatoriyda shu yerga joylashgan edi. Ya endi siz o uzoqdagi narsani aytyapsiz, o'zingiz yashab turgan Farg'onada ham asosiy ko'chasi o'sha ikki tomoni chinor ekilgan juda go'zal salqin ko'cha edi-da, to'g'rimi? Farg'onaning hamma shaharlari o'sha ko'plik shaharga asos solgan bo'lsa, o'sha harbiy nimada qal'adan krepost deyishadi hozirgacha, hozir ichki ishlar boshqarmasini masul bo'lib qolgan bazasi shu nimadan Farg'ona shaharlari quyosh nuriga o'xshab taralgan. Unga perpendikulyar bo'lgan ko'chalar parallel mana shu ko'chalarda hammasiga to'rt qator daraxt ekilgan. Hozirgi faqat Xo'jayin shahrida 8 qator harbiy gospital va o'sha harbiy yuqori lavozim harbiylarga qarashli ko'cha bo'lganligi uchun menimcha 8 qator ekilgan. Biror joyga bir tangada saratonda ham oftob tushmasdi salqinda ko'chalar. Endi o'sha salqinda qarang, agar Abdusalom aka, agar o'sha Skobelev ektirgan bo'lsa, u ekilgandan keyin o'z chinorlar o'zini tutib, o'sha to'la salqin hosil qilguncha bir 10-20 yil o'tgan bo'lsin deylik, undan keyin kesilguncha 70-80 yil o'sha salqinda farg'onaliklar yashadi, to'g'rimi? Ha, shu chinorni tayida yashab yashagani uchun o'lib qopti palonchi farg'onalik degan gap paydo bo'lgan emas menimcha. Yo'q, albatta, endi bu chinordan zarar ko'rib o'lgan odamni eshitganimiz yo'q. Unda allergiya degan bir nima bor, kasallik bor. Bu chinor gullaganda, o'zimizda hali mahalliy terak gullaganda ham mana shu allergiya tarqatishi mumkin. Kim boshqa bir kanak o'simliklar bilganda xuddi mana shunday Endi chinorlar kesilgandan keyin Farg'ona ser quyosh bo'lib yotibdimi endi? Ha, albatta. Eng ko'chalar o'sha Skobelev vaqtida qurilgan, men aytganimdek o'sha qal'a ko'rinadi. Endi hozir qal'ani oldida hokimiyat turibdi-yu. O'sha hamma shaharlarni boshidan oxirigacha qarasangiz, oxirigacha ko'rasiz. Endi O'zbekistonni gimnini o'zgartirish kerak shekilli. O'sha ser quyosh degan so'z bilan boshlanadimi gimn? Endi o'sha salqin degan so'z bilan boshlash kerak shekilli. Ser soya, xur o'lka deb boshlash kerak. Bo'lmadi u. 6 oy, 8 oy quyosh charaqlab turadigan yurtda endi men bilmadim nima bu. Hech tushunolmay qoldim-da. Endi ikkinchi tushunolmaganim bank bilan bog'lig'idi. Har bir xodimga 5tadan pensioner topib kelasan. Ularni pensiyasini aldab-suldab shu kartochkaga o'tkazamiz deyishyapti ekan. Agar bu masalada aytadigan gapingiz bo'lsa, gapiraylik, bo'lmasa boshqa 3-chi masalaga o'taylik. Endi bilmadim bu O'zbekistonda qayerida bunaqa bo'layapti ekan, lekin u Farg'onada so'ramasdan ham o'tkazib qo'yishgan pensiya. Yo'q. Toshkentda so'rashyapti ekan, Toshkentda. Endi poytaxtda endi nima bo'lsa ham?
Albatta endi farqi bo'lish kerak-ku. Ha, poytaxtlikning hurmati bor. Sizlarda endi viloyatlarda shunday so'ramasdan o'tkazib qo'yaveradi. Shunaqa bo'ldi. Iskobillik bo'lsangiz ham o'tkazib qo'yaveradi. Farg'onani bir vaqtlar Iskobil deyishardi, to'g'rimi? O'sha Skobilifni. Shu Skobilifni bog'lab olib Iskobil, Shimtepa, Islovat degan nomlari bo'lardi. Islovat deb Slobodadan bo'lsa kerak u, a? Yo, o'sha 1 may ko'chasi oldin qanaqa o'sha ko'chalarni Islovatxona deyilar ekan. Boshidan oxirigacha Islovatxonalar bo'lgan ekan, o'sha harbiylar uchun. A, yo. O'zi umuman Islovat degan so'z menimcha o'sha nimadan Slobada degan so'zdan so'zni buzilgani, rabochaya slobada deb qo'yardi. Endi o'sha menimcha o'shnaqa fohishaxonalar joylashgan mahalla, fohishaxonalar joylashgan slobada bo'lgan bo'lsa kerak va o'shundan keyin keyin Islovatga aylanib ketgan o'zbekchada u. Ha, xo'p. Yoshimizda ko'p qariyalar Islovat deb gapirishar edi-da. Ha. Borib keldim. Ha. Sho'x bo'lgan ekan qariyalar yoshligingizda. Ha, xo'p, keling o'sha qariyalarni endi hozir pulini, pensiyasini plastikka o'tkazyapti ekan. Taqsir. Bundan nima maqsad? Nima ko'rgilik? Bu ko'rgilik oqibati menimcha ko'rgilik emas, ko'rgilikning oqibati naqd pul o'sha yo'qligi bu hech kimga sir emas. Bir vazir bosh vazirga murojaat qilgan, ya mana matbuotda e'lon qilingan. O'sha naqd pulni taqchilligi menimcha majbur qilyapti. Shu pensiyalarni, shaxlarni, boshqa to'lovlarni plastik kartochkaga o'tkazish endi teskaridan boshlandi-da. Oldin baza yaratilishi kerak edi. Shu plastik kartochkalarni muomalasi bemalol yuritiladigan baza yaratilgandan keyin plastik kartochkaga o'tkazilsa hech qanaqa tashvishga yo hayratga sabab bo'ladigan voqea bo'lmas edi. Hamma o'z joni dili bilan xuddi boshqa mamlakatlarda edi-da. O'zi plastikni tanlab o'zi olar edi, chunki xohlagan paytda bankomatdan yo bir bank muassasasidan plastikni pulni naqd pulga aylantirib olsa bo'ladi, bo'lmasam eng qulayi ayniqsa O'zbekiston sharoitida hozir 1 $600,000 baland bo'lgan paytda bir xalta pul ko'tarib yurgandan ko'ra 100 plastikni ko'tarib yurish albatta juda qulay. Lekin mana yana bir marta aytaman, shu plastikni ishlatadigan bazasi oldin asos solinmasdan turib plastik kartochkani muomalaga kiritish mana shunday bir nimalarga, noxushliklarga, noroziliklarga sabab bo'lyapti. Abdusalom aka, chinor kesilishini ham nima bilandir izohlash mumkindir. Qabul qilamizmi, yo'qmi? Pensiyalarni plastik kartochkaga o'tkazilishini ham nima bilandir izohlash mumkindir. Qabul qilamizmi, yo'qmi? Lekin pasporting biometrik emas deb O'zbekistonga keltirmay qo'yishini mutlaqo tushuna olmayapman. Prosta boshim qabul qilmayapti. Atqas qoryapti, yonib ketyapti boshim. Siz tushungan bo'lsangiz tushuntirib bering shuni. Men tushunyapman, lekin men tushunishni ham xohlamayapman. Chunki bu aytishlariga ko'ra, endi shu matbuotlarda, internetda yozilishiga ko'ra, O'zbekiston aholisini pasportga ega bo'lish kerak bo'lgan aholining 50% ham hali pasportlarini biometrik pasportga almashtirib ulgurgani yo'q ekan. Endi qolgan mana shu 50% qo'lida biometrik pasporti yo'q aholini jumbushga keltirish endi bu menimcha juda katta provokatsiya bo'lsa kerak endi. Yo, Abdusalom aka, qarangda, birinchidan hukumat o'zi ulgurgani yo'q. O'zi eplolgani yo'q. Birinchidan bu ishni. Ikkinchidan, hammani biometrikka o'tkazib turib, O'zbekistonliklar 30 million aholi foizga chiqib bir yoqqa ketyaptimi? Qiyomat qoyim bo'lyaptimi? Ha, bo'yanda bo'lmaydimi endi shu narsa? Men tushunmayapman shuni. Qaysidir shunga mutasaddi bo'lgan tashkilotni bu qilgan ishi endi 50% pasportga ega bo'lish kerak bo'lgan 16 yoshdan katta aholini 50%ini jumbushga keltirish endi bu hazlakan ish emas endi. Revolyutsiyani ham qilishsa
2 yo 6% aholi qiladi endi. Bu 1% degandan so'raysiz. Shuncha odam norozi qilib bo'lmaydi-yu. Endi qarang-da Abdusalom aka, mana Yevropa mamlakatlari Euroga o'tgan. Ha? 10 yildan o'tib ketdim-yu, ko'p bo'lib ketdi endi. O'shandan beri mana masalan Germaniyalik bitta nemisni javonini tortmasidan eski marka chiqib qolsa hozir shu kunda ham oborsa davlat tan oladi, yevroga almashtirib beraveradi. Seni puling kuyib ketgan demaydi. Ha, O'zbekiston o'zi palon yilgacha deb berib qo'ygan pasportidan tonyapti. Bu qanaqa nomard hukumat? Endi aytayapman, shuncha aholini mana shunchalik katta qismini bu norozilikka olib kelish endi albatta bu oqibati yaxshi bo'ladigan ish emas. Endi menimcha bu bir ko'rib chiqilsa kerak, chunki hali yo'q, aholi orasida shuni bir muhokamasi bormi, yo'qmi? Yo hech kimga hech narsa kerak emasmi? Aholini juda ko'p qismi, ayniqsa qarindosh urug'i, yaqinlari chet mamlakatlarda bo'lganlar juda qattiq tashvishga tushgan. Hatto mana kecha menga 1-2 marta murojaat qilishdi. Hatto boshqacha nimalar ham ketyapti-da endi. Nimadan fuqarolikdan mahrum qilarimiz? Shu biometrik pasportga o'tkazib olmagan bo'lsa degan gaplar desa bor. Voy bo. Bu albatta endi aholini ichida hali tarqab ketgan mish-mishlar. Endi Sardor Usmon bir yaxshilikdan umid qilamiz. Mana O'zbekistonda bir qonun chiqargandan keyin orqasidan shartlar chiqadi. Bu albatta hali nimaga mos kelishi ham kelmasa ham bo'laveradi deganday qilib ko'p hali o'sha qonunda nimalarda qat'iyligini yumshatadigan ko'p izohlar chiqadi. Ehtimol Tashqi ishlar vazirligi bir izoh bergandek yana bir shunaqa izohlar ham bo'lsa kerak. Menimcha aholini shunchalik katta qismini bunchalik nimaga norozilikka sababchi qilib qo'ymaydi. Chunki endi bu masalan hali bir nohaqlik bilan qamalib ketish yo hali ommaviy nima qilish, diniy e'tiqod uchun qamash, ba'zi bir oilalar, ba'zi bir qarindosh urug'larga taalluqli bo'ladigan bo'lsa, 50% aholi biometrik pasportini olmagan aholi endi juda katta nimada endi ommada. Noumid shayton. Farg'onadan Abdusalom Ergashev edi. Rahmat. Salomat bo'ling.